poytaxtimizdagi Huawei kompaniyasi ofisida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda zamonaviy 5G tarmog'ini rivojlantirish va uni aholining kundalik hayotiga taqdim etish masalalari muhokama etildi. Shuningdek, kompaniya tomonidan ishlab chiqilgan bulutli texnologiyalar hamda bir qator internet jihozlari borasidagi yechimlar haqida ma'lumotlar berildi. O'zbekistondagi Huawei kompaniyasi faoliyati 1999-yilda yo'lga qo'yilgan bo'lib, ungacha 170 dan ziyod davlatda tanilgan operator, korxona va so'nggi foydalanuvchilar uchun yanada manfaatli sharoitlarni yaratish bo'yicha majburiyat dunyo bo'ylab 180 ming nafar xodimlarga yuklatilgan. Главный кредо компании это Kompaniyamizning bosh maqsadi butunlay o'zaro bog'langan zakovatli O'zbekistonni kun tartibida 5G kabi trend va u davlat rivojlanishi uchun nima bera oladi degan masala qo'yildi. IT texnologiyasi bunda bizga katta imkoniyat beradi. Saqlash uchun juda ham qulay va ishonchli joy. Siz undan har qanday vaqt va har qanday joyda foydalanishingiz mumkin. Huawei kompaniyasi bulutli hisoblashlar tizimida ham ishlaydi. Biz sheriklarimizni ekotizimni rivojlantirishga taklif qilamiz. Bugungi kunda Huawei kompaniyasi o'z ishlanmalarini mamlakatimizdagi ko'plab sohalarga joriy qilmoqda. Ta'lim, atrof muhitni muhofaza qilish, ijtimoiy mas'uliyat va boshqa yo'nalishlar shular jumlasidan. Anjuman kompaniya faoliyatiga oid taqdimotdan boshlandi. Unda texnik bo'lim xodimlari jurnalistlarni 5G tarmog'ini ishlash tamoyillari bilan tanishtirishdi. So'ng anjumanning rasmiy qismi, ya'ni Huawei kompaniyasiga yaqinda tayinlangan bosh rahbar Liu Xiaxin bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. O'zbekiston gaz, oltin va foydali qazilmalar kabi tabiat resurslariga boy. Bunga yana malakali xodimlar tayyorgarligi sifatida insoniy omilni qo'shimcha qilish mumkin. 30 yillik ish faoliyati davomida Huawei doimo axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirishga ahamiyat qaratgan. Bu esa kompaniya xodimlarining katta mehnati natijasi deb o'ylayman. Eslatib o'tamiz, Huawei kompaniyasi mamlakatimizda birinchi marta 5G tarmog'ini joriy qilishga tayyor. Faqat qaysi uyali aloqa operatori to'laqonli hamkorlik qilib, aholiga sifatli xizmatlarni ko'rsata olishi bo'yicha maslahatlar olib borilmoqda.